issiq bo'ldilar, tayyor bo'ladi, ko'ryapsizlarmi? Kartoshka ekilgan. Mana shu olga kelgan kartoshka. İki qatorga ekilgan. 74-da joylashgan parnik sotuvga chiqdi. Mana ko'ryapsizlarmi? 3ta etapda qurilgan. 3ta parnik. Birinchisida kartoshka suv liniyalari kelgan, gaz liniyalari kelgan. Bemalol olib foydalansangizlar bo'ladi. Ekran yuzdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Mana. Olib ketaveradi klientlari bor. Nima mahsulotlaringiz bo'lsa ham. Zella mana polni aylantirib girdiga chesnok ekib chiqsangizlar ham bo'ladi. Mana chesnok ekib chiqqan aka-ukalarimiz o'zlari. Sizlar ham shunday. Assalomu alaykum aziz YouTube ishqibozlari va kanalimiz obunachilari. Mana Buxoro viloyati Jondor tumanidan Dalmon qishlog'idan sizlarga 74-da joylashgan parnik va mana bu ko'rayotgan uylaringiz sotuvga chiqdi. Marhamat. Mana shu telefon raqamlariga akalarga chiqaverasizlar. Akalar bizga bermagan ma'lumotlarni to'lig'ini sizlarga beradilar. Mana bu yerda bizning telefon raqamlarimiz. O'z mahsulotingizni bizning kanalda reklama qildirmoqchi bo'lsangiz, marhamat, mana shu raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Batafsil video davomida aytib o'tib ketdik ma'lumotlarini. Bayardonadan like tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Bismillahirrahmanirrahim. Yana bir bor hammalaringizga assalomu alaykum. Buxoro viloyati Jondor tumanining Dalmon FE'dan sizlarga 74-da joylashgan parnik sotuvga chiqdi. Shularni ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'rayotganlaringizda g'ishtdan tiklangan uy, tepasi shifer bo'lgan, darvozalar qo'yilgan bir komplekt uchastkasi bilan sotuvga chiqdi. Hozir to'liq ichkarlarini ko'rsatib o'tamiz. Videoni ko'rishdan oldin bayardonadan like tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Hafta kunlariga juma, hammalaringizga juma ayyomi muborak bo'lsin. Mana ko'ryapsizlarmi? 3ta etapda qurilgan. 3ta parnik. Birinchisida kartoshka ekilgan, ikkinchisida ko'klik, uchinchisida ham kartoshka ekilgan. Suv liniyalari kelgan, gaz liniyalari kelgan. Bemalol olib foydalansangizlar bo'ladi. Ekran yuzdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Mana. Hozir parnikning ichlarini ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz aka-ukalarim. 23 yanvarda hozir ichiga nima ekilgan klyonkalariga e'tiborli bo'linglar aka-ukalarim. 3 qavat, 4 qavat qilingan klyonkalari. Barchasi hozir aytib o'tib ketilamiz. Narxini ham kimda-kim olmoqchi bo'lsa, bemalol chiqaveringlar. Bizneslaringizni rivojlantirsangizlar bo'laveradi. Mana 3 etapda polnozni aylantirib kelamiz. Ichini ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Gaz kelgan, suv bor, to'k bor. Shu shikolad joyida joylashgan parnigimiz. Mana. Hozir ichiga kartoshka ekilgan ekan. Kartoshka sezoniga oldinroq ular harakat qilib chiqarib sotadilar kartoshkasini. Sizlar ham shunday tayyor mahsulotda olasizlar, foydalanaverasizlar. Etapda ko'ryapsizlarmi? 74-da. Mana aka-ukalarim sizlarga aytgan ko'klik ekilgan joyi. Hozir ko'kliklar terib olinyapti. Keyiniga nima eksangizlar bo'laveradi. Mana. Xalodni qilingan bu. Shuni aytib o'tib ketaylik, mana opa-ukalarimiz, singillarimiz ko'klikni teryaptilar bu yerda. Sizlar ham nima olsangizlar keyiniga ekib foydalanaverasizlar. Mana turbalari zo'rlardan qilingan. O'tib ketaylik. 2 qavat, 3 qavat salafallari bo'lgan. Opshisida 70-ga ekilgan tiklangan bu yerda. Bemalol nima mahsulot eksangizlar o'zlari kelib olib ketaveradi klientlari bor. Nima mahsulotlaringiz bo'lsa ham.
Akalar, mana hozir kartoshka ekilgan joyini ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Sotuvga biz bermagan ma'lumotlarni akalarimiz o'zlaridan telefon qilib olaverasizlar. Bemalol. Mana bu 3-chi navnisiga kartoshka ekkanlar, mana bu ikkitaga hozir ham aytib o'tib ketdim. Birinchisi yana ham kartoshka, bunisi ham mana bu ko'kligi ekilgan. Klient bor, hamma narsaga nima moslasangizlar, zabor qilingan, mana shu polni 74 ga aylantirib zabor qilingan, kameralar qo'yilgan, hamma narsa bor. Bez xavotir kelib olaverasizlar, ishlatib yurasizlar, kimga ma'qul kelayotgan bo'lsa. Sizda ham shunaqa mahsulotlar bo'lsa, yo'q, boshqa ish qilmoqchi bo'lsangiz ham bizning telefon raqamlariga chiqavering. Mana kartoshka ekilgan, ikki qator qilib ekilgan ha bu. İki qator qilib kartoshka ekilgan bu yerda. Xalotni. Yetmishta. Hozir ham aytib o'tib ketdim. Salafanlari uch qavatli salafanlardan. Turbalarni ham zo'rlaridan qo'yganlar. O'zlari ishlatishlari uchun. Endi azgincha pul kerak bo'ldi shunga. Sotyapmiz dedilar mana. Polni aylantirib girdiga chesnok ekib chiqsangizlar ham bo'ladi. Mana chesnok ekib chiqqan aka-ukalarimiz o'zlari. Sizlar ham shunday ekib chiqsangizlar bo'ladi. Bundan tashqari pomodormi, bodringmi, yo'q, rediskami, nima ekmoqchi bo'lsangizlar ham bo'laveradi. Suv kelgan mana. Liniyalari, suvlari, hamma narsasi bor, ko'ryapsizlarmi? Kimga ma'qul kelgan bo'lsa bo'sh tavakkal qilmanglar, kelib olaveringlar, javob zo'r bo'ladi. O'z daromadingizni ikki barobarga bemalol oshirasiz. Buni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 1 milliard aytilyapti. 70 sotix parnik tiklangan joy uylari bilan o'sha yerda mana shu parnik sotuvga chiqqan 1 milliard. Hozir unisi parnigini ham ko'ramiz. U yerda ham o'sha kartoshka mana ikki qatordan qilib kartoshka ekkanlar. Mana bu mana birinchisi edi. U ikkinchi joyga kartoshka ekilgan. Bu ham shu ikki qatorli qilib kartoshka ekib chiqqan aka-ukalarimiz. Suv kelgan, gaz kelgan. Elektr toki bor. Bemalol narxi 1 milliard aytilyapti. Biz bermagan ma'lumotlarni ekran yuzidagi nomerlariga chiqaverasizlar akalarim. Assalomu alaykum. Yaxshimiz. Mana. Aka-ukalarim e'tibor beryapsizlar, vakuumli qilingan. Zo'r. Bir tonadan ko'p ketadi-da. Ha. Chiqqanmi? Qani? Kashnichlarida ular. Kashnich joyi bilan o'sha. Kartoshka ekilgan. Yer yaxlamagan ha. U o'zi zakonni plus 20 laga bo'ladimi? 15-20 plus bor-da. Ha, bemalol. Quyosh chiqqanda 35-40. 35-40 bo'ladi. Hozirki mana shu ichkaridagi temperatura plus 20 akalar. Bemalol yer bunoqada vobshe nima bo'lmaydi, yaxlamaydi. Kartoshka 1 tonnaga yaqin kartoshka ekilgan, o'zlaringiz yog'ini hisob kitob qilaveringlar. Shuna olasiz, kartoshka ekilgan tayyor bizneslarga kimda kim olmoqchi bo'lsa, nomerlariga chiqaveringlar. O'z daromadlaringizni ikki barobarga oshirishlaringiz mumkin. Bemalol kartoshkani endi ochib bitta ochib ko'rsa bilan bitta ochib ko'rayshingizlar. Qani mavzular ochib ko'rsataman. Mana ko'ryapsizlarmi? Yer qo'lim siqyapman. O'lyapti. Hech nima nomisi yo'q. Yaxlamagan yer. Shurgan, ha?
Qara qaraqa pindi qurib bu tayyor bu. Mana. Issiq bo'ldi, chopi chiqar. Issiq bo'ldi deylar, tayyor bo'ladi, ko'ryapsizlarmi? Kartoshka ekilgan. Mana shu olga kelgan kartoshka. İki qatorga ekilgan, ha? İki qatorga ekilgan. Biznesleriz zo'r bo'ladi. Marhamat, keyingi videolarimizda ko'rishguncha. Xayr, sog' salomat bo'linglar. Binoni ham ko'rsatdingiz? Na, binoni, joylarini. Mana shifrlari. Bo'lgan yana sizlar. To'rt taraf 74-ni girdi, aylanib zabor qilingan kameralar bor. To'k nimani ko'ryapsizlar? To'k tepadan o'tgan. Tökü bor, suvi, gazi, hamma narsasi bor. Bemalol shu yerda yashab ishlaringizni qilaversangizlar ham bo'laveradi. Mana eshik tirzalarini ham akvani zo'rlardan oldinda navislar qilib qo'yilgan suv yomg'ir etmaydigan joylardan. Bemalol kelaverasizlar akalarim. Qani bostik gaziga faqat like 10 mingta bo'lsin akalar, qo'llab-quvvatlanglar. Marhamat. Ko'rdinglar, muzlamagan kartoshkalar nechurib tayyor chiqishga.